Shu pul kelishi kerak bo'lgan sana, misol uchun, 30-iyun. Pullar texnikasini sizga metodini bu videoda o'rgataman. O'tgan safar storiesimga qo'yganimda bitta qiz manda rostdan ishladi, o'chib ketib qoldi, keyin storiesingizdan manga tashlab bering bu videoni dedi. Boshqa qizlar ham juda ham ko'p so'rashdi bu texnika haqida. Rostdan ham bu texnika ishlaydi. Mana bu texnikani ishlatib mashina olganman. И sizlarga bu videoni video qilib chiqarishdan oldin yana bir marta o'zim sinab ko'rmoqchi edim. Sinab ko'rdim. Bu texnika bugun mana o'sha yozgan sanamga ishlab berdi. Yana shu uchun sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Qaranglar, nima qilasizlar. Oddiy daftar tutasizlar. Bismillohir rohmanir rohim deb boshlaysizlar. Pullar tez. Allohga oson. Mana бесконечность. И mana bu o'zinglarni isminglarni yozasizlar. Misol uchun, isminglar. И bu yerga shu pul kelishi kerak bo'lgan sana, misol uchun, 30-iyun. И buni atrofini шарик lar bilan to'ldirib chiqasizlar. Mana shunaqa шарик lar bo'lishi kerak. Bu yoqda uchta, bu yoqda uchta. Hozir endi shoshilib chizyapman, shu uchun sizga kerakli summani yozib chiqasizlar, misol uchun. 20 000 deydi, misol uchun. Просто так olyapman bu narsani, 20 000. Kimdirga 2000 kerakdir, kimdirga 1000, kimdirga 100 dollar, farqi yo'q, 20 000 deb olamiz, misol uchun. Hozirgi vaqtda bizga kerak bo'lgan summa. И pastidan "Ya malikul mulk" deb yozasizlar. "Ya malikul mulk" deb uch marta yozishingiz kerak bo'ladi. Ketidan uch marta "Ya Robbim" deb yozishingiz kerak bo'ladi. "Ya Robbim, Allohumma inni as'aluka" deb yozasizlar. Inni. Bu ham uch marta. Bilan yozib chiqqaningizdan keyin bu summa sizga nima uchun kerakligini yozasizlar. Allohim, Allohim, 20 000 dollar manga uchun kerak. Allohga oson. O'zingdan o'zgaga muhtoj etmasdan yordam ber. Qolgan narsalarni ham shu shukronaligilarni uzunroq qilsanglar, o'zinglarga foyda bo'ladi. 100% ishlaydigan texnika. Allohdan o'zgaga hech qachon muhtoj qilmasin Allohim.